Xullas, Ixtiyor Mamadaliyev Burgut TVni o'zini ashaddiy muxlislari. Sizlarga hammalaringizga assalomu alaykum. Пидарас lar, mani YouTube kanalimga obuna bo'linglar. Ну, хейтер lar, kuntelar, ko'tlar, долбоёб lar, jinnilar. Onalaringni ko'rsatib yuboraman. Mana shu kommentariyada yozlaring. O'zimni trollarim, o'zimni o'sha erkak bo'lib tug'ilib, erkaklik qilolmayotganlarim, bitta xotinni, bitta oilani eplolmayotganlarim. Ko'tlaringni yorib yuboraman, ishonlaring. Просто mani qolgan YouTube kanallarimda aqllilik qilmalaring sanlar. Sanlar man bilan gaplashish uchun mana bu YouTube kanalimga kirlaring, o'tlaring. Mana hammangga mana shuni o'rta barmog'imni ko'tingga tiqib olaman. Tushunlaringmi? Come on, come on, bu yoqqa kellaring.